Yangilik ishdingizlarmi? Alisherami o'zini eshitamiz. Ag'a, skidga nechga o'tirdi? Skidga zo'r o'tiribdi. Yine skidkamizning oxirgi kuni edi. 9-noyabrda qo'yib qo'ygan bo'lsak, skidga qo'ygan narsalarimizni hali bor. Shuni evazini mijozlarimiz fikr bildirib turibdi kommentda. Cho'zib bering deb. Shuni men 17-noyabrda shu obunachilarimiz uchun bemalol cho'zib beraman. Bemalol kelaveradilar. Hozir men to'yga ketyapman. Men zo'r bir look yaratib bering, zo'r bo'lsinlar. To'y uchun, toza ulenadan bolalar uchun ham lukning zo'ri bor. Bo'ldi. Hozir beraman. Chalburning zo'ri Atriol Defalco firmasidan bo'ladi. Yana bir shunga bir Boss brenddan ham ko'ynakimizning zo'ri bo'ladi. Qalin, ajoyib lukimiz. Ina ekan. Sen hozir buni giyib turib, video atib qo'yib. Giyib bahosini berasiz. Yana bergan luklari o'zingiz ko'rganlaringizdek, bahosini o'zingiz berasizlar. Plana keladigan bo'lsak 250 ming so'm, 150 ming so'm, 250 ming so'm. Sifati zo'r, bomba, original narsa. Buni boshqa svetlar bormi? Bor albatta yana. Svetlari. Yana ko'ynakdan ham bor, chalburdan ham bor. Sveti ko'p. Ko'ynakning 6 xil sveti bor, chalburning 3 xil sveti bor. Yana svetlari yana keladi buni. Hozircha buni 3 xil sveti bor, chalburing. Hozir buni agar Hazaras bozor oldindan keldim desalar, 10% skidga berib bilasizmi? Bemalol shu narsani lukatib asala 10% skidga ketib beraman. Hammasi original Xitoy mahsuloti bo'ladi. Sifatida gap yo'q. Faqat sifatli narsalar Elo brendda. Kelarasizlar. Bo'ldi, hozir buni giyib chiqaman. Bu ikkinchi svetimiz. Ko'rganlaringizdek, har kim kelib xohlagan svetini asab oladi. Sifatida keladigan bo'lsak, tasmasiz bemalol o'zini olaverasizlar. Zo'r. Mana ish yoqdilar. Sizlar qaysi yoqdi kommentariyada belgilab keting. 10% skid yetib beradilar. Bemalol kelaverasizlar Elo brendga.